Eng katta baxtsizlik bu tiriklik. Endi siz yashashga mahkumsiz. Demak, o'ylash, ishlash, kundalik tashvishlar bilan band bo'lish, og'ir judoliklarni boshdan o'tkazish va nihoyat ko'ngil yoshari borayotgan bir paytning o'zida biologik jihatdan qarishga mahkumsiz. Biz bu hayotda baxtsizliklarni birin-ketin boshdan kechirish uchungina mavjud deymiz. Baxt. Baxtli onlar. Nahot ular baxtsizlikda kechgan onlarimizning o'rnini bosa olsa. Butun umr davomidagi baxtli onlarning bari jamlanganda ham bir martalik boshdan kechirilgan og'ir judolikni o'rnini bosa olmaydi. Hayotda ko'plab insonlarga duch kelganmizki, ular olamdan o'tgan yaqinimni yana bir marta uchratish uchun butun hayotimni berishga roziman deb nadomat chekadi. Butun umr bittagina yo'qotishimizni qoplay olmas ekan, qanday qilib hayotni oqilona tarzda kechadigan jarayon deyish mumkin? Qanday qilib hayotdagi muvozanatdan, unda kechadigan jarayonlardagi adolatdan so'z ochish mumkin? Oldimizda ko'plab baxtsiz kunlar turganini bilsak-da, kayfiyatni ko'tarish, quvnoq bo'lishga majburmiz. Axir bu ko'pchilik tomonidan eng maqbul deya qabul qilingan tanlov-ku. Mavjud bo'lish baxtsizlik ekan. O'lim yechimdir balki. Lekin biz vaqtinchalik bo'lsa-da, o'lmaslikka ham majburmiz. Mavjudlikdan qochib ketishimizga yo'l qo'ymaydigan sabablar bisyor. Bulardan eng oddiy va eng ko'p uchraydigan sabab qo'rquv. Yana bir sabab esa azobli hayotga bo'lgan instinktiv muhabbatimiz. Yana biri bog'lanib qolganlik. Biz tug'ilganimiz zahoti ixtiyorsiz ravishda odamlarga bog'lanib qolganmiz. Biz ularning yaqinlari deya ataymiz. Ma'lum bir ma'noda ular uchun ham yashashimiz va hatto ba'zi natijalarga erishish yo'lida kurash olib borishimiz kerak. Qarang do'stlar. Men fikrlayapman. Va fikrlash davomida shunday to'xtamga keldimki, men mutlaq fikrlamaganim ma'qul edi. Hayvonlarning bizdan ustun tomoni, ular ma'nosizlik ichra ma'no qidirib yurmaydi. Baxt va baxtsizlik haqida fikrlab o'tirmaydi. Hayot og'riqdan iborat. Og'riqni hamma ham sezadi. Ammo buni tushungan, idrok eta olgan kishi ikki barobar ko'proq qiynaladi. Fikrlayapman. Demak, mavjudman deganda faylasuf Rene Descart. Men esa doim fikrlayapman. Demak, baxtsizman degan o'y o'z og'ushiga oladi. Bilasanmi, bizning tug'ilishimiz katta baxt va buni har kim ham sezavermaydi. Ha. Xuddi o'limimiz kabi. Rahimjon Qudratov.